Alaykum, hurmatli obunachilar. Beruniy hafta bozorining manglayida joylashgan Asl mebellar magazinini обзор etib chiqamiz. Beruniy hafta bozorining manglayida bo'ladi. Beruniy dehqon bozorga kelishlaringizda o'ng qo'lingizda bo'lib tushadi. Bo'ston остановка dan kelishlaringizda chap qo'lingizda bo'lib joylashadi. Asl mebellar magazini. Nomerlarni ekranda yozib qoldiramiz. Bemalol tilga yetib kelaverasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Shukur, yaxshi, rahmat. Beruniy Yulduz obunachilar, xudo xohlasa sizlarga zo'r скидка da narsalarimizni qo'yib beramiz. 8 mart xotin qizlar bayrami bilan hammangizni tabriklab qolamiz. Rahmat katta. Ataxon aka, bu ish bilan necha yildan beri shug'ullanasiz? Bu ish bilan xudo xohlasa bugun bir 5-6 yil bo'ldi. Avan. Shu munosabati bilan ham 8 mart munosabati bilan hamma narsamizni sekinman qo'yib beramiz. Bu ikkinchi filialimiz bo'ladi. Birinchi filialimiz Urganchda bo'ladi, bu ikkinchisi. Ha, obunachilarimizga kelishib arzon baholarda berasiz, xudo xohlasa. Hamma yerda bilan solishtirib, Ha. ko'rib, bilib, keyin kelsalar, shu aytilgan bahodan ham iloji boricha qo'ldan kelgancha kelishtirib aytib beramiz. Доставка, установка mutlaqo bepul. Biz O'zbekiston bo'yicha доставка etib beramiz. Ha. Narsalarimizni keyin naqd pul, kredit, любой variantda savdo qilaveramiz. Masalan, kredit olacak bo'lsalar, 100 milliondan narsa xarid etib biladilar. Bizada ish joy, kafil, shu narsalar so'ralmaydi вообще. Bir pasport evazidan cheklanmagan miqdorda narsa xarid etsalar bo'ladi. Necha milliongacha olaveradilar? 100 milliongacha. 100 milliongacha olib biladilar. Ana obunachilar, 100 milliongacha bir pasport evazidan savdo etsanglar bo'ladi ekan. Asl mebellardan asl mebellar savdo etib ketasizlar, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Qani, bir chetdan boshlaymiz unda. Bu bilyard, PlayStation, misol bu bir yerga qo'yib foydalansa bo'ladi. Original variantda bo'ladi. Fabrikning orqalarini o'zini materialni o'tadilar. Pompes пружин, sifati zo'r, 3 yil garantiyasi bor. Bu vaqtida 4 4,5 milliondan sotilgan narsa. Sizni obunachilaringizga buni Nechasi? 2 million 500 ming so'm etib beraman. 2 millionga bitami? 2 millioni naqa bitadi 2 million sizni. Birinchi siz bilan tanishmay 2 million so'mga beraman. Naqa. Yaxshi. Obunachilar, ana 2 millionga beramiz deyaptir. Keyin bu golga kelsak, размер i 4.30 ga 2.30, ichida 3 dona tumbasi bo'ladi. O'tadi pompes пружин, orqasi o'zini materialida. Bu цвет yoqmasa boshqa цвет ham bor. Bu цвет lardan muammo yo'q, har xil цвет i bor. Bu 6,5 7 million so'm sotilgan уголок ni 6 million so'm etib qo'yib beramiz. Yana qaytasizmi? 6 million so'm etib beramiz. 6 million so'm etib beramiz. 5,5 million so'm etib bering. 5,5 emas, sal zo'rroq qoldi, 5 million 800 etib beramiz. Naqd pulda kelsa berasizmi? Shitir bo'lsa beraman 5,5. Ana obunachilar, 5,5 millionga naqd pulda beramiz deyaptir. Keyin shoxona desa, shoxona sifati zo'r, oxirgi dizayn, oxirgi variantda chiqqan, sifatlari zo'r, bram orqalarini o'zini materialida ishlangan, o'zi dizaynlari 3D variantda ishlangan bo'ladi. Bu bir dona qoldi, boshini aytib o'tgan, bir donasi bor. 10,5 million so'm sotilgan, endi gap 9 million so'mga qayta etadi. 1,5 so'm, 1,5 million so'm chegirma etib beramiz. 1,5 million. Undan ham qaytasiz yana kelishib ustida. Kelsinlar, birodarlarına qarab, misol, yog'dayidan gap chiqib, ustida 1-2 so'm plyus minusi bo'ladi. Obunachilarimizga kelishib bering bayramda. Navro'z bayram kelatir, xudo xohlasa. Kelsinlar, tutmanku, kelishtirib beramiz. Baribir man 9,5 deganim bilan, man san uka 9,5 aytyaptim, man 9,5 deb hech kim bermaydi. Man ustida baribir 1 so'm, 2 so'm qaytib beramiz. Kelishib qaytib beramiz deydi. Ustunda tortishaverasizlar, bemalol kelishib beramiz deydi. Ha, bizada dehqonchilik, kelaversinlar. Yaxshi. Keyin bunga kelsak, bu high-tech variantda chiqadi, chester, divan kres, oyoqlari ham yog'och bo'ladi. Keyin полный sifatlari zo'r, круговой yog'och. Stollar ham toza keldi, stollar ham oyoqlari yog'och, dim oxirgi variantda ishlangan stol bular. Ha. Necha so'mdan bularingiz? Stollar 1 million 600 ming so'm отдельно sotilsa, agar уголок bilan oladigan bo'lsalar, bundan ham kelishtirib beramiz. Stolingiz nechaga necha? Buni xohlasalar 2 metra, bu 2 metra 90 ham bo'ladi, xohlasa 2 metra 80 ham bor. Ha. Har turli размер dan topib beraverasiz. Ha, puli bir xil, har xil размер da. Qo'yib beraverasiz. Bu уголок masalan kelsa 7 7,5 million so'm sotilgan, endi kelib 6 million 500 ming so'mdan xarid etaveradilar. Keyin bunga kelsak, shuni zo'r chegirma qilib beraman. Почти o'zini bahosidan ham zararga qo'yib beraman. Размер i 420. Ha. O'ta bu salon falonlarga ketadi. Bu dizayn o'zi aytib turibdim, misol, ya'ni qiz bolalar saloni bor-ku, shunga qo'ysa dim аккуратно bo'lib turadi. Cho'kib o'tiradigan narsa. Stollar отдельный bo'ladi, shu video davomida tushunarsiz bo'lib ketmasin, stollar отдельный bo'ladi. Stollar 300 ming so'mdan boshlanadi, 3 milliongacha bor stol. Ha, kelishib xohlagan rangidan topib beraverasiz. Stollar lekin отдельный bo'ladi. Ertaga stoli bilan deb o'tirib, tushunmay o'tirmadi. Obunachilar, stoli отдельный baho bo'ladi ekan, divan kreslosi отдельный bo'ladi Misol ekan. Stollar har xildan, unda bayna 2 million so'mlik stol bor, unda 1,5 million, kimada shoxona yiqadi, ular arzonroq. Har kim har xildan. Shuning uchun Har shu kim narsamizni 5 million so'm aytib beraman shu gap uchun, shu narsani 5 million. Buni 5 million so'm. Bu model begemotda aytiladi. Размер i ham 450 mi 440 chiqadi. O'tadorlar sifatlisini ishlangan, dim oxirgi dizaynda ishlangan уголок imiz. Buni 5,5 million so'm aytib beramiz. 5,5 million so'm. Yaxshi. Keyin tester kerakmi, original bo'lsin deganlar uchun original variantda 430, 230 orqalarini ko'rsatib bersangiz, bir dona stiker degan narsa yo'q. Akkuratно ishlangan. Lubera qo'yib foydalansalar bo'ladi. Ichida 3 dona tummasi bo'ladi. O'tadorlar памперс пружина aytib o'tib ketdik. Mush 45 gradus. Bular 6,5-7 million so'm sotilgan vaqtida endi buni 5,5 million so'm aytib beraman. 8-mart munosabati bilan xotin qizlar. 5,5 million so'm aytib beraman. Kelishib berasiz. Qayting yana 5,5 million ham kelishib bering. 5 million 200 aytib olsinlar. 5 million. Kelsinlar, olsinlar. Ana, kelaverasizlar. 5 million so'mga tortishib olsanglar bo'ladi ustida. Любой narsani kelishib olaverasizlar. Keyin 430'a 230 içinde 3 tane tummasi bor, o'tadi памперс пружин. Buni stol bilan aytib berayin baho, ya stol aytaymi? Stol bilan ayting. Stoli bilan bittadan bahosi 7 million so'm. Ha. 3 dona tompisi bor ekan, a? Hava. Agar stoli kerakmi desalar, stoli 800 ming so'm turadi. Desalar ustida ham plyus minusi bor. Buni o'zgartirib yaxshiroqqa tuzib 800 bering ming so'm desalar, turadi stol. Kelishtirib ham berasiz. Tamam. O'zini 6 million so'm aytib beraman barangay. 6 Evet. million 7 million so'm dedim, bu Ava. 6 million 800 oladi. Ha. O'zini 6 million so'm aytib beraman. Qayting obunachilarimiz 6 demang. Доставка puli. Ya доставка si ichindami? Доставка бесплатный, весь O'zbekiston. Ana, доставка si ham ichida ekan demak. Yaxshi. 5 million 700 aytib beraman. 5 million 700. 5 million 700 ming so'mga ketdi baraka. Keyin уголок ni zo'ri kerak, ham arzon bo'lsin deganlar shunday уголок zo'ri variantda qo'yib beraman. 430 230 ichida 3 dona tummasi bor. 6 million so'm sotilgan уголок endi kelib, lekin 4,5 million so'm aytib beraman, qaytish paytish yo'q. Bittasini 4,5 million so'm. Yaxshi. Kelishib beraman. Suratchasini o'tadi, пружин bo'ladi buni. Ha. Agar пружин variantini bir desalar, 3,5 million so'm beraman. Tompalar ham chiroyli mana. Katta xiylis. Keyin bunda yana ko'rsatib o'tib ketdi, uni 5 million so'mga qo'ydik-ku. Ha. Buni 6 million so'm aytib beramiz. Hatto buni sifati boshqa narsa, сиденья lar ham genial ishlangan, o'tadigan памперс пружин, qo'l bolishlari umuman boshqa dizayn, boshqacha versiya bu. Material ham qimmat materialda ishlangan. Bu 6 million so'mlik varianti ham shu 90 gradusga chiqqan buniki. Bu shu 90 gradus, 3 tona. Nechaga necha bungiz? 440 240. 440 240 ekan. Bitajaq yeri necha buning? Buni bitta zakira 6 million so'm. Oxirgi narsa bitta yerida. Bu varianti teddy materialda ishlangan. Bu polni 100% пружин bo'ladi. Ko'plarniki azimida o'rtasida bor. Aytib o'tib ketdik o'zimizdan bor variantda. Buni 100% variantlisi ham material qimmat teddy materialda ishlangan. Ham o'sha 90 gradus 440 240 ichida 3 tona tummasi bor. Buni bittadan bahosi 7,5-8 million so'm sotilgan, buni oxirgi bahosi 6,5 million so'm. Bitjag'i 6,5 mi? Ha. Keyin bu variantlar ham aytib o'tib ketdik 5,5 million so'mdan. Ha. Bu variant. Buni ham ko'rsatib o'tib ketish oldindan 5,5 million so'm, размер i 430, Ha. uzunligi bunisi 230. Ha. 12 odam sig'adi, ichida 3 tona tummasi bor. Yaxshi. Keyin bu nega kelsak, bolaga kelsak 430 bu ham 230, ichida 3 tona tummasi bor. O'tadigan памперс пружин orqasi o'zini materialida ishlangan. Bu vaqtida 8 million, 8,5 million so'm sotilgan уголок ni endi kelib 7 million so'mdan xarid etadilar. Naqd pul, kredit, любой variantda savdo qilaveradi. Hammasidan to'ladi. Ha, свет idan muammosi yo'q. Agar bizada bo'lmasa, misol tamom bo'lishi mumkin, o'ynatishadigan свет i bo'lmasligi mumkin. Bir hafta ichida xudo xohlasa alishtirib beramiz. Alishtirib berasiz. Ham ne standart размер lar bo'ladi bu? Misol standart размер lar 220, 230 bo'ladi-da. Ha. Ma 180 kerak, 190 kerak desam, вообще muammo yo'q. Любой variantidan Xohlagan размер dan topib bera olasiz topib demak. beramiz. Yaxshi, молодец. Keyin уголок ni zo'ri kerak, ham katta bo'lsin, ham sifat bo'lsin deganlar uchun yana 4,5 2,5 ichida 3 tona tummasi bor. O'tadi ортопедский пружин, sifati вообще zo'r, garantiyalari bor, original variantda bo'ladi. 7,5 8 million so'm sotilgan уголок ni endi kelib 5,5 million so'mdan olaveradilar, qayta etaveradilar. Sifati zo'rlik. Xohlasalar bunda расцветка si ham bor, молочный цвет i. Молочный si. Ko'padir, ko'pa go'k, ko'pa молочный qadar цвет idan bor. Bo'lsa dim ajoyib ekan u. Молочный цвет i ham baland ishlangan ya. Ha. Ko'rinishi ham dim boshqacharoq ekan buning. Богатый bo'lib turadigan ko'rsatsangiz, orqalari ham o'zining 5,5 million so'mdan demak, bang. Sifatli narsa. Aytilishi 5,5 mi? Bitadi yer 5,5 million. 5,5 bittadan yeri. Keyin bu modelimizga kelsak, Meduza modeli bo'ladi. 330 230 ichida 2 dona tummasi, o'tadigan памперс пружин, sifatlari zo'r. Buni bahosi 6 million so'm sotilgan. Hozir 5 million so'm aytib beramiz. 5 million so'm. 6 million so'mlik sotilgan narsani 1 million qaytib 5 millionga berasiz. 5 million aytib beraman. Bu yana ishlasam emas, hozir video davomida ko'radilar. Ha. Hozir shu yerdan videoga layk bosib, komment yozib qo'ysangiz, zo'r bahoda qo'yib beraman. 1 million 600 ming so'm ugalab qo'yib beraman. Stol putoli bilan. Yaxshi baho. Молодец. Hali bunday bo'lmagan hech ham. Hech yerda bo'lmagan ham bo'lmaydi ham menimcha. Yaxshi. 220 320 içinde 2 dana tumbası bor. Bular toza keldi, oyoqlari ham qo'yilmadi, noshkalari. He. Ismi yetmading sen oyoqlarni qo'yishga. Beri baland, beri past narsa o'rnida deb o'tmasa, noshkalari Ha. qo'yilmadi, toza Ha. keldi. Buni bahosini dim qiziqarli bahoda qo'yib beraman. 4,5 million so'm sotilgan uyg'oq endi kelib 3 million so'mdan xarid etaversiz. Hey, yag'i. 3 million so'm. Hey, bo'lmagan bunday narsa. Aslida misol uzoq yaqindan qarab, yog'dayina qarab kelishtirib beramiz eldan kelsa, lekin ko'p qaytib bo'lmaydi. Ha. Bir so'm, ikki so'm qaytib beramiz. Rozi etib beramiz, hech kimdan Hey, azor yaxshi. ketmaydi. Zo'r baho bo'ldi lekin. 3 3 million so'mga. Hech yerda yo'q baho. Ya mana shu расцветка si xohlasalar, ko'k цвет i bor. Ha. Keyin bu modelga kelsak, takasi ham o'zida o'tog'ini pampers пружин, sifatlari zo'r, ichida 6 dona takasi bor, razmeri ham 320 220 bo'ladi. Ha. 6 takali. Ha, bu 5 4,5 million so'm sotib turadi, 3 million 800 ming so'mga xarid etaversinlar. 3 million 800 ga. Ha, agar 3 tarini olaman desalar, 3 tari 500 ming so'm. Ha. Shunda 4 millionga tushib boradi. Kelsinlar, olib beradi. 4 million so'mga olsanglar bo'ladi ekan endi. Yana bir narsa aytib o'tib keting. Bizada 20 million narsa oladilar ku biz. Ha. 20 million narsa olsalar, 1,5 million so'm sponsorlik qo'shib beraman. Hey, yag'i. Rostdanmi? 1,5 million so'm sponsorlik rostdan qo'shib beraman. O, yaxshi bu. Qarang, bu quruq spon emas, xohlasalar bir odamni bosib ketadi. Shkaf, tiyi shkaf. Bu sezon narsani dikib tashlayveradi. Xohlasanglar посуда laringizni tiqib tashlayverasizlar. 20 millionlik narsa olgan odamni xohlasalar 1,5 millionlik 3 sponini beraman. Ha. Xohlasalar кухонный уголок, ustar, pustari hammasi bilan dastlab ketib beraman uyni. Ana, молодец. Jo'sh berdingiz qo'dim. Nima munosabat bilan jo'shtirsiz? 8 mart munosabati bilan ham birinchi reklama olishimiz, xudo xohlasa, hali bundan bundan ham zo'r скидка etib berish harakat etamiz. Ey, yaxshi, rahmat. Savdongizni bersin sizning ham. Davom. Keyin bu уголок imizga kelsak, 330 230 musharam 90 gradusda ishlangan, ikki dona tumbasi bor, o'tadigan pampers пружин, sifatlari zo'r, 3 yil garantiyasi bor. Buni bahosi 6,5 million so'm sotib turadi, endilikda kelib 5,5 million so'mdan xarid etaveradilar. 5,5 million so'mdan. Keyin Kasalar, stollar ham kasalar yana qaytasiz. Kasalar olib qaytib. Men ko'p qaytasiz deganim sababi men vaj olayotganim deb tarchaman magazinchilar bilan. Tap o'zim olayotganim. Savdo Ava. aytgan, bu o'zimizni dindan bor, misol. Ava. Yaxshi narsada u narsa halol bo'ldi Ava. shunda. Obunachilar qaytib kelishib beradi. Ustuna kelib pishtir sanasanglar qaytib beradi. Stollar ham original variantda bo'ladi. Oyoqlari полный yog'och bo'ladi. U endi ishlangan narsa emas, yog'och, kesaklari ham полный yog'och bo'ladi. Keyin Yaxshi. Shu nalarni ko'rsatib o'tib ketaylik, mexanizmli variant. Bu suyunchalar полный suriladi. Ava. Yeng bor, spanyat pedalasi ham bo'ladi. Span etib yotaveradilar ham. Bular Yaxshi. vaqtida 10,5 million so'm, 10 million so'm sotilgan uyg'oliq. Miyoq kekanang boshqana yana tag'in. Sizni obunachilarga chashim etib beramiz buni. Bilmasam endi iloji bo'lsa mening obunachilarimga kelishib arzon baholarda bersangiz. 9 million so'm etib bersak bo'ladimi? Yo'q, sal qayting. 8 etib beraman. 7,5 etib bering. Berdim 7,5. Ana. Naqd pul lekin. Naqd Obunachilar, pul. 7,5 million so'm bitar yeri. Asli necha so'm sotilgan bu? 10,5 million so'm, 10 million so'm sotilgan. O'sha yerda tortish bo'lmaydi lekin. Ava. Keladilar, 7,5 million so'm tashlab ostonga ishlab olib beradi. Ana, berini Yulduzi kanalini aytib kelsanglar 7,5 million so'mga xudo xohlasa ishlanib bitib ketaveradi. Shahar ham zo'r baho qo'yib beraman. Shahani 330 230 içinde 2 dana tumbası bor. O'tadigan pampers пружин. Bular ham shu 10 million, 10,5 million so'm sotilgan. Endi kelib bu narsani 8 million so'mga xarid etadi. Naqd pul, kredit, bank, любой variantda savdo etsa bo'ladi. Yaxshi. 8 million so'm. Yaxshi. Bu shaharamiz Nukusga berildi. Bundan yo'q hozir moment Nukusda sotdik bu stollarni. Buni nechaga sotdingiz? Buni 10 million so'mga sotdik, stolsiz, stoli 12 million so'm. Stoli bilan 12 million so'm. Nukusda. Dim ajoyib ekan bu. Bular Lyuks. 20 millionlik narsa oldilar, penal oldilar, bunday oldilar, кухонный uголок qilib. Boshqa narsadan 3D variantda ishlangan, sifatlari вообще zo'r narsa. Ha. Ichida 3 tane tumbasi bor. Bundan zakaz etsalar topiladi ku. Muammosi yo'q. Ko'p bu narsadan kerak desalar. Yaxshi. Bir divan kreslomiz ham aytib o'tib ketadi. Вообще необычный. Oyoqlari ham yog'och. Ha, bu mana oladilar, qo'lni buzog'lanadi, buzog'lanadi, olib turib, misol kilogram tartidan ichindagini olib, foydalanaradi, yuvib siyib, yana deb qo'yaradilar joyini. Yaxshi. Sifati zo'r. Ko'rinishi ham ajoyib ekan buni. Bu 7 million so'm sotilgan, kelib 5 million so'mga xarid etaversinlar. 5 million so'mga. 4,5 million so'mga bering shuni. O'zi dim Bering. zo'rg'a qaytdi. Bering 4,5 million so'mga. Gasillar 4,5 million berdik. Lekin naqd ham qaytib bo'lmaydi, bitadi u yeri 4,5 million. Naqd pulga 4,5 million so'mga berasiz. Ana, obunachilar, kelaverasizlar. Uchinchi etajda mebellarimiz bor deydi, bu yerdan tushirdik qani. Ya va'da aytgan кухонный уголок imiz yana 2 metre 160, ichida 2 dona tumbasi bor, stollar ishi. 1 million 600 ming so'm. 1 600 000 so'm. Доставка, установка бесплатный. Xohlagancha qatorini, xohlagan цвет idan topiladi. Xohlagan razmerdan xohlagancha topiladi. Razmeri necha buning? 2 Nechagancha? metre 160. 2 metrga 1,60. Ham telar sandiq bo'lib ochiladi. Agar любой yerdan so'rasa, чехол lab bermaydilar ular. Men garantiya beraman, чехол lab bermaydi. Sizda telarni olib tursa, shu stol ham bor, доставка si ham bor. Xohlasalar bir rangli, xohlasalar bir rangli. Muammo yo'q. Obunachilar, xohlasanglar har xil выбор da topiladi ekan mana. Aytsanglar, ranglarni topib beraveramiz deydi. Yo'q, men yana kichkina bir deganlar uchun bundan boya kattaroq razmer. Bu nechagancha? 2,5 1,60, stol ham katta, ichida 3 dona tumbasi bo'ladi. Buni bahosi 2,5 million so'm. Jasad ustida qaytib ham beramiz. Bu 2 millionlik varianti. Bu 2 millionlik. Ha. Buning stoli yo'qmi? Stol, hammasida stol bor. Кухонный уголок larning hammasida stoli bo'ladi. Har xil выбор da bor ekan mana, ranglarni topib Shunaqa beraveradi. Zo'r baho qo'yib beraman. Hech kim qo'ymagan bahoga. Razmeri 420, 220, ichida 4 dona tumbasi bor. 5,5 6 million so'm sotilgan уголок endi gap 4 million 200 ming so'mdan qayta tayyorlar. Naqd pul, kredit variantda ketadi bu. Yaxshi. 4 million 200 ming so'm. 4 million 200 ming so'm. Buning razmeri nechagancha? 420, 220, 12 odamlik. 12 odamlik ekan. Ya'ni bunda bu shuni bu narsani original varianti bo'ladi. Ya'ni pastda ko'rsatib berdik. 5,5 million so'm bu. 5,5 million 4 so'm. million 200 ming so'm. Bu Andijon bor, bu Toshkent versiyasida. Ha. Bular garantiya var, sifatlari zo'r. Buniki ham 3 ton puli. Ha. Yaxshi. Ya, oyoqlar olib qo'ying mana boshqalar mana. Keyin bu Oh, buning rangi ham ajoyib-ku. Ha. Hozirgi zamonaviy ham iPhone'lar shuni цвет olib ketdi. 430 230, ichida 3 dona tumbasi bor, o'tadigan pampers пружин, orqasi uzun materialda ishlangan. Sifati zo'r. Buni bahosini Nechasi? 4,5 million so'm aytib beraman. 4,5 million so'm aytib berasiz. Manimcha, hech yerda bo'lmasa kerak 4,5 million so'mdan original variantda. Yaxshi ishlangan ekan bu. Sifati zo'r. Hali oyoqlar ham qo'ymagan, toza keldi, oqshom yuk tushirdilar, bog'liq ustiga qoldilar. Keyin buna qarang. 420, 220, suyunchalar ham baland bo'lib ishlangan, ichida 4 dona tumbasi bor. Materiallar ham необычный цвет da. Buni ham 4,5 million so'm aytib beraveramiz. 4,5 million so'm. 4,5 million so'm qimmat ekan. Arzonroqdan bormi deganlar uchun buni ko'rsatib bering. Nechadan qo'yib berasiz buni? Shu 20, 420, 220, ichida 4 dona tumbasi bor, 12 odamlik. Buni bahosini qaytdim. 5,5 5 sotiladi bu уголок lar, hozir 3,5 million so'mga tushirib qo'ydik. 3,5 million so'm. 3,5 million so'm. Yaxshi. Manimcha, yo'q bo'lsa kerak. Hech kim berolmaydi bu. Молодец. 3,5 million so'mga уголок ko'rganmisizlar, obunachilar? Katta razmerda. 12 odamlik. 12 odamlik. Keyin buni ham kelib 4,5 million so'mga qayta topasizlar. Bu ham 430, 230, ichida 3 dona tumbasi, 12 odamlik bo'ladi. 12 odamlik 4,5 bor. million so'm. Yo'q, bu цвет i menga yoqmadi. Masalan, mana молочный цвет ham bor. Молочный цвет am. Shu bahoda ang bu rang. Ha, shu bahoda. Yaxshi. Shu narsani ham ko'rib beramiz zo'r bahoda. Bular bilsangiz, mexanizm variantlar arzon ham bular. Bular 7,5 8 million so'm sotilgan уголок vaqtida, lekin bir dona qoldi. Bir dona qolgani uchun 5 million so'mga berib beramiz. 5 million so'mdan. Razmeri 330 230. Yaxshi. 5 million so'm. Kelsalar yana kelishib beraverasiz ustida. Kelsalar kelishtirib beramiz. Keyin bunda bor, bunday modellar 330 230, ichida 2 dona tumbasi bor. Buni bahosi 3 million 200 ming so'm aytib beramiz. 3 million 200 ming so'm. 200 ham kerak bo'lib boramiz. 3 million. So'm. Men pulim ozroq, 2 million 800 ga to'g'ri keladimi desa bera olasizmi? Kelsalar bu beramiz. Yaxshi. 1 so'm 2 so'm qaytib. Bunisi necha so'mdan? Bu 330 230, 6 dona takasi bor, 2 dona tumbasi bor. Buni bahosi 4,5 million so'm edi. Yani pastdan ko'rsatib o'tib ketdik, 3 million 800 ming so'm aytib beramiz. 3 million 800 ming Yani so'm. Pastdan ko'rsatib o'tib ketadi boshqa цвет ini. Ha. Keyin uyim katta deganlar uchun bunda bor yana. Razmeri 4,5, enini 2,5 bo'ladi. Bu ham shunday narsa. Suyunchalar sulladi. Divan bo'laveradi bular. Yaxshi. Takalari bor. 6 takasi bor o'xshaydi buning. 5 takasi bor. 5 takasi bor ekan. Ha, sifatlari zo'r, o'sadilar ham пружин. Buni bahosi 10 11 million so'm sotilyapti. Bu baholar endi kerakmaydi. Buni zo'r baho aytib beraman, lekin videoga обязательно like bosib, Kommentariy yozib. Kommentariy yozib kelsalar, buni yor bahosini beraman. 6 million so'm aytib beraman. 6 million so'mga berasiz. Yaxshi baho. Rangi ham ajoyib ekan buning. Hayvon pastda aytib o'tib ketdik. 8 million so'mda kelsalar ustida qaytib beramiz. Kelishib beraverasiz yana. Mana shunday. Mexanizmli variantda bo'ladi. Ana. Shunchalar suriladi polni. Yaxshi. Buni bu svetidan bir dona qoldi. Nachi sababini aytib o'tib ketaman. Hava. Buni ebaylar bitta sal kirik mashina kirik keldi. Buni bormi? Hava. 8 million so'm emas, 6 million so'm beraman. Kelishib beraverasiz yana ustida. Ha, 6 million so'm aytib beraman, oyoqlari yog'och bo'ladi. Bir yudirib yuborsalar ajoyib. 500 ming so'm, 300 ming so'm yutib beradilar. Top toza paket kizib beradilar. 430 230 içinde 3 tane turması var. Naq pula 4 million so'm. Naq pulga 4 million. Minelar ham boshqacha etib ishlangan ekan, bu. Ha, kiri hech narsa bilinmaydi buni. Ha. Uyda bolalar ko'p, piyaz tashladi deganlar uchun zo'r svet. Rang ham ajoyib ekan. Ha, 4 million so'm. Yani ko'rsatib ketib 5,5 million so'm rasvet chiqari. Ha, bular 5,5 million so'm. 5,5 million so'm bu ko'kimtir svet, bu темный svet. Темный ko'k. Синий svet bular. Темный yashil 5,5 ekan. million so'm bu olaveradilar xolam bilan. Ha. Xudo xohlasa bu aksiyamiz 15 martgacha amaliyotida. Xudo xohlasa kelsalar, naqd pul kredit variantda savdo qilaveramiz. Ya'ni aytganimizcha 20 millionlik savdo etgan odamga xohlasalar кухонный olib beramiz, xohlasalar ham pastda ko'rsatgan спальный mizni beramiz. Bizdan qanchalik ko'paysa shunchalik yigit ko'payib boraveradi. Arzon aytib boraveramiz, aytilgan bahodan ham ko'p qaytib boraveramiz. Kelishib. Ha. Va ham qo'shib boraveramiz o'shandan. Yaxshi. Hech kimdan rozi etib beramiz. Xudo xohlasa kelsalar ham qaytganimiz naqd pul deymilar, kredit deymilar, любой variantda klient nomini xohlasa shu variantda savdo etib beramiz. Ana. Hurmatli obunachilar, kelaverasizlar. Xohlagan usulda savdo etsanglar bo'ladi ekan. Bir pasport evazidan 100 milliongacha savdo etsanglar bo'ladi ekan, hurmatli obunachilar. Beruni yulduzi kanalini aytib kelsanglar, обязательно kelishib, tortishib olaveringlar. Bag'an kelishib jo'shatanagan ekan. Kelsinlar aytdim-ku, sizni aytib kelsalar tamom. Aytgan bahodan kelishtirib beramiz. Xohlagan turingizdan ish qilib savdo etib ketsanglar bo'ladi. Kanalimizga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Asl mebellarni asl magazinlardan olaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.